Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Nexia 1 qidirayotgan obunachilarimiz juda ham ko'p. Ya'ni Nexia 1 olib turarchilik qilmoqchi bo'lganlarga 2001-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1. Bu o'zimizning qishlog'imizdan bir yaxshi akamiz. 4 ta balonni yangi taqishgan, motorini yaqinda 2 millionga motorini remontdan chiqarishgan. Uji motori tayyor. Motorda rasxot yo'q, mashina lyuks, 5 konditsioner, akkumulyator, motor. O, mashinaning kuzovi yaxshi. Mana bu kirli kapotida mana ko'ryapsizlarmi? Oldi o'ziniki. Mana slitri o'ziniki, mana oldi mana shu tomonidan. Ozgina yengil bo'lgan mana kirli kapotda. Mana shu yerda bor kraskasi. Endi chaqirchoqlari bor. 2001-yil. Akamiz shu Toshkentga borib keladi mashina. Hozir texnik holati juda ham yaxshi holatda. Hech qanday rasxot qilmaysizlar. Motor, xadavoy, remin, moy. Xullas mana bagaj ham bagajimdan ham ketadi. Bagajimdan ham ketadi. Ya'ni tayyor. Olgan odam bir so'm rasxot qilmaydi. Shuni yo'lga chiqib ketaveradi, deyapti. Xo'p, salonga kirsak, mana aytdim. Lyuks, Lelonum Polik, mana chexol. Magnitofon, xullas akalar, korobka, motor, hadavoy, balon tayyor akalar. Shuni olasizlar, uni qidirar ekanlik. Puli necha pul buni puli? Xullas 3300 ga akalar, buni men bu mashinamni omasidan oldin ololmaganman. Undan keyin 2 million motorini sotini qildi. To'xtagani shu 3-4 turgan bo'laveradimi? Bo'laveradi. 3-5 deyapti-da, aka dedim, yo'q yozsam 3-4ga bo'lsadi dedi. Talashmaymiz, tortishmaymiz deyapti, berib yuboramiz deyapti. Nasiyaga nima deymiz? Nasiyaga? Nasiyaga 3-400 bo'laveradi. 3-400 qolsa, 2,5 puli bo'lsa 3-400 lirga 1 aroga bo'ladi. 1 aroga deyapti. Unaq ko'p emas deyapti. Boshqa mashina olaman. Boshqa mashina olaman deyapti. Ya'ni Cobalt olmoqchi ekan ekanmiz. Lekin olgan odam to'shni baraka topadi, xudo xolasa. Shuncha yil xizmatimni qildi. Mana hozir texnik holat juda ham yaxshi. Endi bilsam o'ziga yog' bo'yiga rasxati bor mashinaning bezagiga deyapti. Qolgan joyida rasxati yo'q. Menib ketaveradi, to'g'ri. Shu mana balon, motor, korobka, kuzov joyi butun 2001-yil ishlab chiqarilgan o'zimizning qishlog'imiz, ya'ni o'zimning qishlog'imda turibdi. Shu akalar telefon qilasizlar, variant yo'q. Shu ajdaniya bir 500 dollar bilan yetmay qolsa imkon qilib beriladi. Xo'p, shunaqa akalar so'rayotganlar bor edi. O'zimizning mashina ham bor akalar, mana buni 2-3 ta obunachimga kelisha olmadik narxini. Surxondaryodan, Samarqanddan, Toshkent viloyatidan ham telefon qilishdi. Bu mashinamiz ham turibdi akalar. Buni 2400 pulli borga bir yilga, 2 yilga kredit qilib berishimiz ham mumkin bank orqali. Buni kraskasiga keladigan bo'lsak akalar, Radnoy 96, kapotida kraska bor, lekin bu ham chaklari ichida chaklari joyida turibdi. Shu motori zo'r, hadavoylari yaxshi. Bitta balon taqish kerak. Ну, balondan paket yuvsa bo'ladi. Shu akalar, bu ham shu 3,5dan o'tib beriladi. Kimgadir qiziq bo'lsa deyilyapti. Bu videoni ko'raverasizlar. Xudo xolasi Nexia so'raganlarga gaplashamiz. Seni bunday o'sha aytganimdek 2400 bersalar, qolganini 2 yilga kredit qilib berishimiz ham mumkin banklar. Buni man bu baro vanamasini boshqa qo'yish kerak. Olganimda ham bor edi. Shuni o'zim qo'ydirib olaman dedim. Endi hozir sotyapmiz. Olgan odam qilib oladi, xudo xohlasa. Lekin radnoy mana akalar. Mashina radnoylik etib turibdi. Lekin 2001-da unaqa joylari ham tayyor. O'sha unaqa gullagan joylari yo'q. Telefon qilasizlar, bog'lanasizlar, gaplashamiz akalar. Navbatdagi Nexia 1 akalar. 96 shampan svetda, bu ham o'zimizning qishloqdan mashina akalar, radnoy 2006-yildan beri minar ekan bu mashinani.
Bu bunu men o isim tanıganimdan beri bor bu qishloqimizda yuradi. Haqiqatan ham o'sha aytganidek 10 15 yildan oshdi. Xo'p, motori yaxshi akalar. Mana oldilarini ko'radigan bo'lsalang, old orqasi butun kreskasi aslida yo'q desak ham bo'laveradi. Endi yolg'on bo'lmasin, bir 5% 5% mana kalinkasida deyilyapti. Bir uniyam dedi o'zim bir qarichga borib bormasam bo'lgan deyapti. Balonni endi o'zlaring ko'rasizlar mana. Mana balonni. Balonda qo'yiladi-da o'zlaringa moslanmadi akalar. Xo'p, 96 shampan svetda mana tomi ham shunday turibdi. Mana bunaqa gullaydi. Mana shunda keyin tomini kreska qo'yadi. Tomi bilan kapotida kreska bor deydi. Orqa kapotda kreska bor. Ko'pchilik polni kreska qo'yaradi, lekin bu tayyor qilinmagan holati. Hop, o'zlaring qo'yishlaring mumkin. Old orqasi butun 96, motori, haddavoyi, korobkasi. Hozir minib ko'rdim. Yurish turishi vaqti zo'r mashinani. Lyuks akalar, gidravlikasi, saloni, lilonim polik, chexol. Mashina akalar minishga tayyor. Olasiz, minas. Xo'p, yo'l ochiq bo'lganda hozir Rossiyaga o'zim minib ketardim ya. Chunki sotib Rossiyaga ketar ekan aytamiz. Mana qoshlari ham bor. Xolas tayyor holatdagi. Shunkalari ham bormi? Shunkasi ham bor akalar. Sonstram bilyor. Dehqondan izlayotganlar bo'lsa, dehqonlar juda qimmat etadi, gaplashib, talashib tortishib olaverasizlar. Metan bor. Metan qo'ygan bo'lsa 2 yil. 2 yil boshladi. Benzinda. 2 yildan beri metanda yuribdi, undan oldin polni benzinda yurgan mashina akalar. Xo'p, kolonka, magnitofon. Temir balonni mana akalar. 2 yil bo'ldi deyapti, mana shaffofdan qo'yilgan. Zapaskasi bor. Xo'p. Mana mash mashinani olsalang, xudo xohlasa baraka topasiz. Yaxshi mashina, menga yoqdi. Mana o'zim mashinam marab turibdi, buni mana. 3ta mashina xudo xohlasa ko'raverasizlar. 4000 pul etyapti. Mashinani minib ko'rsin deyapti, agar deyapti. Qimmat etayotganimda sababi ham shu mashina vaqti tayyor holatda deyapti. Olgan odam hech qayerga endi metan kuyadi, minadi deyapti. Generalnini gaplashasizlar o'zlaring, xolasalang 30 olasizlar, xolasalang endi generalni bersa gaplashaverasizlar. 4000 ni o'tib berar ekan, yog'ini talashib tortishib olaverasizlar. Nasiyaga yo'q, chunki ketar ekan akamiz Rossiyaga. Shu mana akalar. O'rinni o'qishiga to'laydi, Rossiyaga biletni olib ketadi. Yurish turishini hozir minib ko'rdim akalar, zo'r holatda. Gaplashamiz, telefon qilib ko'rasizlar, so'raganlar bor edi.